Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Avtoret o'z ishini boshlaydi. Agar shahrimiz ko'chalaridagi voqealar sizni qiziqtirsa, e'tiborni bizga qaratishda davom eting. Guvohi bo'layotganingizdek, redlarimiz davomida yurtdoshlarimiz va haydovchilar mas'uliyatini nazorat qilishga harakat qilmoqdamiz. Afsuski, nazorat davomida turli ko'ngilsiz voqealar yoki jinoyatlarga guvoh bo'lib qolayapmiz. Bugun ham Toshkent shahar yo'l patrul xizmati xodimlari bilan birgalikda shahrimiz ko'chalarida reyd o'tkazdik. Assalomu alaykum. Huzur. 2-chi batalyondan yo'l patrul inspektori Serjant Otayev bor. Mana shunday ko'chalar. Ko'rmaydi, huzur. Huzur ko'rmaydi. Bir mutlu mumkinmi? Niye qo'l ko'tarib ketyapsiz menga? Huzur ko'rmaydi, skorost katta. Ya думал, boshqa mashina. Andrey, mana siz bitta siz kelyapsizda. İkinci batalyonda yol patrul inspektori sizga. Men drugoy mashina ne bo'ldi? Ravshan Bekovich bo'laman. Hujjatlar bormi? Hala karantinki hozir. Ruxsatnomangiz bormi? Maska nech? Ichib olgansiz-ku? Yo'q. Ekspertizaga jalb qilaman sizni, hurmatli haydovchi. Ekspertizaga boramiz. Ладно, давай квас болса, квас, квас болса. Сіз спирт істемол қылып, мен сізді Шахрисабз көшесі Гранд-Юнион кругіде жерді рұқсатқа тоқтатып отырғанда, сіз тоқтамайсыз. Мамыр кодексі 194-ші моддасы бар. Ішкі істер органдарына тоқтамайсыз. Сізге нисбатан мамыр баяндамасын растастырам? Я понял. Құрметті айдаушы, шу жерде камера ем бар. Менде бұл камера бар. Осы арқылы көтеріп береміз. Сізден басқа ешқандай автотранспорт вассасы жоқ еді. Man. Я не заметил, в зеркале вторая машина. Ман сізге не, манге неге қол көтеріп кетесіз болмасам? Қана дейсіз ба? Он та машина дейді. Неге қол көтеріпсіз? Я думал, он та машина. Сені орқыға отырып алайын. Орқыға отырып алайын. Яқсы емес қой спирт істемей қылып трансфорсаны басқа жүріш. Карантин пайтыда. Haydovchi, Shahrisabz ko'chasi Grand Mer kurugini oldida, Qushchak va Jezil yordamida to'xtatilganda, haydovchi bo'ysunmasa harakatlandi. Ko'rilgan chora natijalari oqibatida haydovchi to'xtatilganda, hujjatlari, transport vositasining hujjatlari tekshirilganda, haydovchining ko'zlari qizarib, oz spirtli qadar anqib turgani aniqlandi. Haydovchini tibbiy ko'rikka olib keldik. Tibbiy ko'rik xulosasi natijasiga ko'ra haydovchi mast holatda ekanligi aniqlandi. Hozirda transport vositasini jarima maydoniga qo'yamiz va ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Mo'ljalimizda yana haydovchilar, yo'l transport hodisalari yoki turli ko'ngilsiz voqealar markazida bo'lishdan og'ri yo'q. Hech bir haydovchi uyidan baxtsiz hodisa istagida chiqmaydi. Lekin yo'l harakati qoidalariga to'la amal qilmaslik orqali ko'ngilsiz muammolarga duch kelishimiz mumkin-ku. Mana bugun kim nima bilan band? O'zini aldash, o'zgalarni aldashga urinish, daxldorlik tuyg'usidan qochish. Ba'zida haydovchi va yo'lovchilar qoida buzarliklarga chap beraman deb o'ylaydi. Katta yo'l va aqlsiz transport. Bu yerda xatoni faqatgina boshqaruvchi sodir etadi. Nukus kichik bishoq ko'chalar kesishgan chorag'ada, hop, ikkita Captiva avtolovi yo'l transport sodir qildi. Bunga sabab ro'paradan kelayotgan Captiva avtolovining yo'l bermasdan 15-4 bandiga amal qilmasdan, yo'l bermasdan kelganligi sababli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu yo'l transport hodisasi jarohat olganlar yo'q. Avtolovlar qonuniy yo'l transport hodisasiga rasmiylashtirib, qoidabuzar haydovchilarga nisbatan qonuniy choralar ko'riladi. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasligi uchun har doim yo'lda yurganda haydovchilar yo'l harakat qoidalariga to'liq qat'iy amal qilgan holda harakatlanib yurish kerak. Shunda yo'l transport hodisalari sodir bo'lmaydi. Haydovchilar hozir ikkita to'qnashuv joyini ko'rsatyapti. Endi hozir haydovchilar stress holatda bo'lishi mumkin, har qanday holatda bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bular hali qanaqa bo'lganini bilmaydi. Bunga tegishli surishtiruv xodimlari aniqlik kiritib,
hukuki bahane sürüştür hadımları verildi. Hazır haydavçılarını, hazır yıltıranız hazırlasını resmileştirip bulgenden giyin, haydavçılarını spiritli içimlikte yuman kılınıp, içken içmekenliği anıklaşı için tıbbi ekspertizlere alıp barıladı. Avtoloğlar vaktincelik cerim oydanı joylaştırıladı. Çorakada küçük bir şoka, çünkü küçükçeleri kesişken çorakada tartıkta sağlığı için az yine üstünüge avtoloğu kilip, tuğnacınacı avtoloğu kilip, teknik şikayet zitkizgen, resmileştirilip, bu halat bu içeyem. Baka veriladı. Svetofor tamirlanıp, joyiga uz vaqtida qo'yiladi. Udar şu çorakhane zarbe, çorakhane orta rağırlardı bugün. Merkezde bugün. Şu kegende, geometriyende, şu paralelini koplagende, udar maşitten çıkıp, bu maşine kurtarılıp, svetoforu üstünüge çeyip, adarılgen. Tezliği kottayı sababıdan, bu maşine kurtarılgen. Bu bardiyoru 20 santimetre, 30 santimetre süsiyatı bulgandı, 8 kilovatken maşını unaka kotar olmazdı. Ozunu ihtiyat kılış, şaşılış gereğmez yolda. Hazırki yaşlarımızı okup, pravala alıp sal, kanun faydalarını rivayet kılış mı yaptı? Ayrımları. Ayrımları. Uşan nisbetten ben haliyim ki, kan kılap kalardım ki, şu uzunzani yaşlarımızı, şu kanunlarını amalga aşırıp, doğru maşını vasitalarını haydegen hallettı, yürüsü. Получается, я ехал по Нукусской и должен был повернуть на улицу Кичик-Бишагач. Я остановился здесь, пока горел зеленый, ждал, пока проедут встречный транспорт. Вот. Загорелся желтый, транспорт начал останавливаться, я начал трогаться и справа получается, по правой полосе меня в бок въехал другая машина. И в результате я перевернулся несколько раз, еще пролетел, и моя машина вылетела вот сюда, попала прям в светофор. Avtomobil yo'lda ko'p uchraydigan yana bir holatlardan biri bu haydovchilar va inspektorlar o'rtasidagi tortishuvlardir. Tushunmaslik yoki tushunishni xohlamaslik, qo'pollik, manmanlik, hurmatsizlik holatlari har qanday insonni ranjitadi. Axir aql qushi bor. Kap katta insonlar nima uchun o'zlarini gap uqmas yosh boladek tutishadi? Zo'r kelsang bosh egad deb o'ylashadimi? Ayrim haydovchilar dag'dag'asidan hayron qolish mumkin. Go'yoki qoida buzgani uchun u emas, nazorat qilgani uchun inspektor aybdordek. Kimlardir amaldagi qonunchilikni to'la tushunmay turib, yuristlardek talqin qilishga urinishadi va mas'ul xodimlarga aql ham o'rgatishadi. Bu qanchalik kulgili bo'lsa, shunchalik achinarli hamdir. Bizning mashinamiz buzilib qoldi. Prezidentimiz Mirziyoyev aytganlar, karantin paytida bekorga o'tirmanglar. Tov bizneslari bilan nimadirlar bilan shug'ullaninglar deyildi. Xo'p. Damashqning bizneslari. Biz bir okamizdan Damashqning biznes sifatida o'sha shu narsalarni olib biznes qilib qo'yamiz. Ya'ni birama tovuqlarini hozir oldik, ertaga hujjat qildiramiz. Aka, siz olishingizmi so'z aka? O'z hujjatingizda bo'lish kerak. O'shanda yurishiga haqlisiz. Nima uchun yurmaysiz? Soat kech bo'lganligi sababi ishonmasangiz kameralarni ochib qarashingiz mumkin. Bizlar kamida 2,5 soat, 2 soatdan beri shu yerda turibmiz. Naryoda 1 soat mashina chuqurlab qolib ketdik. Bu karantin qoidalaridan juda ham yaxshi xabarimiz bor. Bizlar bular qancha o'qigan bo'lsa, bizlar ham shular kabi o'qiganmiz. Karantinda bekor o'tirmaslik uchun, ya'ni oilani mana hozir 2 oydan beri otpuskada bo'lganligimiz sababli boshqa turli xil ilm bizneslar bilan, ya'ni tijoratlar bilan shug'ullanib turibmiz. Uy tadbirkorligiga, ya'ni kichkina bizneslarga, ya'ni bu biznes emas, hobbini kak biznes qilib olishga hech qanaqa hujjat kerak emasligini aytganlar. Xo'p. Ertaga men veterinar ertalab chaqirgan holatimda bularni hammasini privka qilishim kerak ertalab. Lekin bu yerda 4 million 5 millionlik tovarni bular 2,5 soatdan beri ushlab turib, ko'rsatib beryapti. Kameraman olga turibdi hozir. Jentra bu yoqqa o'tgan. Bitta mashina. Mana Jentra, Lacetti. Lacetti rus sumoqda mashinamiz. Mana Nexikka. Kelyapti bu. Yana bir narsa, bironta odam to'xtatmasdan faqat biz to'xtatamiz. Hech qanday Nexikka. Ana soati mana. 12 yo'l 10. Bizga nima qaysiz? Bizga karantin paytida shu narsani qilayotganligimiz uchun ichida uje nechtasi o'lib kasal bo'ldi.
Bir 5 millionlik narsadan o'sha 1-2 millionlikka talofat yetib bo'ldi. Qani o'lganini 1.5 tasi. Ha, o'lganini ko'rsa qoray. O'lganini ko'rsa qoray. O'lganman talofat ketdi. Talofat ko'rdim. Mizu blok postda xizmat olib olayotgan vaqtimda Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga qarab harakatlanib ketayotgan soat 24:00 larda harakatlanib ketayotgan Nexus rusumli davlat raqami 04-445 bo'lgan avtobusni to'xtatib, hujjatdan tekshirilganda hujjatda joydaligi muhtaram prezidentimizga Kanada fuqarolari bo'yicha soat 7:06 dan kechqurun 22:00 gacha bo'lgan vaqtda harakatlanishga ruxsat bergan. 22:00 dan keyin harakatlanishga ruxsatnomangiz bormi deganda ruxsatnoma yo'lini etdi. Haydovchi hozir yetişler boyunca ben ulanı boğup maaşların içi getirdim. Ulanı hopal mamuladı bugün mi etattırdı? Aslında kanaka bugün? Aslında hopal mamuladı bugün. Allah yaptırmıyor ki. Prezidentimizin karar ayasından bu dekamayı verildi. Bu dekamayı verildi. Bu dekamayı verildi. Haydovchi maaşların tuşunu, inspektor halim otur maaşların cahremeden abarı, siz halimle tapşırışını yetirgendi. Yanında oturgan fuqaro tushib qarshilik ko'rsatdi. Soat 24:10 da to'xtatgan bo'lsa, 1:20 gacha qarshilik ko'rsatdilar. Orqa o'rindig'i sizlarni olib tashab, 5ta dona tovuq olib olgan ekanlar. Tovuqni mo'bor tashalaring, keyin mashina jarimaga qo'ysa mayli. Biz xodimlar mashinasini olib chiqib, sizlar yo'q ekan, o'tira olgan mashinaga tovuqlaringizni orting. Avtolada mashinani qo'yamiz, olib borib, Nexus'ni sizni uyingizga yetkazib qo'yamiz dedik. Shundan haydovchi qarshilik ko'rsatib, xizmatlarni yaqiribdi. Uni ketasiz, o'tirasiz, yuring. Ha? Ayniman yuring, o'tiring. O'zi tushib oldi. Umuman, xarakterini ko'rsatish orqali u jarimadan qutulib qolarmidi? Qonunni buzganini tan olib, yana asabiylashish nima uchun kerak? Izohlashga hojat yo'q. Nahotki tushunish qiyin. Xatolar uchun javobgarlikdan bo'yin tovlash insonning o'zini obro'sizlantiradi. Avtobus haydovchi ishtirokida, haydovchi o'zlari haydab keldilar. Yo'lda bir bo'ysunmasdan to'xtab, telefonda gaplashgan, yo'lda harakatlanib, telefonda gaplashib keldi, yo'lda to'xtadi, bo'ysunmadi. Bir soat deganda ishtirokni olib keldinglar. Hozir haydovchi ko'rib oldilar. Mashinada qimmat baho buyum, narsalar bo'lsa olib oling dedi. Mashina soz holda o'zlari haydab keldi. Mashina vaqtini jarimadan tutib turadi. Siz xodimlari hozir ularga 54-chi bandni yozsam, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berishadi. Aziz tomoshabin do'stlar, rasmiy xabarlarga ko'ra, turli omillar sabab yurtimizda koronavirus infeksiyasining tarqalish sur'ati oshib bormoqda. Bu holat davom etaversa, karantin qoidalari yanada kuchaytirilishi mumkin. Shunday ekan, barchamiz sanitariya gigiyena talablariga to'la amal qilishimiz va zaruratsiz ko'chaga chiqmasligimiz lozim. Birlashaylik va birgalikda yengaylik. Mana shu og'ir davrda avtoritet nishoniga tushib qolishdan ehtiyot bo'ling. Bizning maqsadimiz qaysidir haydovchi yoki yo'lovchining asabini buzish emas. Shunchaki zerikkandan so'roq qilmayapmiz. Yo'l xavfsizligi xodimlari o'z vazifasini bajarmoqda va bu vazifa zamirida xalqimiz tinchligi, salomatligi va xavfsizligi mujassam. Mana shu nuqtada dasturimizga yakun yasaymiz. Salomatlikni.